Assalomu alaykum, Shahzod aka, zo'rmisiz, aka? Mana Spark moshincha, aka. Shunga, aka, mana aka, datchikchani o'rnatib oldik. Чётко qilib. Mana bunga 102 ta ko'rsatyapti, aka. Hozir endi ichkarini ko'rsataman. Mana, aka, o'rnatib oldik. Aytganingizdek elektrikka o'rnattirdim, aka. Mana, aka, bu yoqda 102 ko'rsatyapti, aka. Mana, aka. Zo'r, aka. Alloh rozi bo'lsin sizdan, aka. Juda xursand bo'ldim, aka. Buni ko'plarga tavsiya qilyapman, aka, Xudo xohlasa. Hammaga aytyapman, aka, ko'rib qiziqishyapti ham. Чётко bo'ldi, aka. Rahmat kattakon. Ishlaringizga omad, charchamang, aka. Zo'r datchik. Gap bo'lishi mumkin emas.